Uyim joyimni yetganlar 5 xonali kvartirani puliga mana shu kottejimizni olgan bo'larmi deylar. Akamiz o'zlari uchun qurganda, pishganishdan qurgan ekanlar. Qizuv tarafi fasadi 17 metr. Mabodo mehmonlar kelib qolsa, tashqi tomoniga 2-3 ta mashina qo'ysanglar bo'ladi yoki ichkari tarafiga bitta mashina qo'ysanglar bo'ladi. Uyimiz ichida 5 ta xonasi bor, tegida podvali bilan. Xullas, uyim joyini yetganlar yo'qsin degan holda bitta like bosib qo'yamiz. Kelinglar, endi obzorimizni boshlaymiz, ketdik. Ushbu joyimiz Sergeli tumani Qumarov mahallasida joylashgan. Kvartirada yashaydiganlar foydalanib qolinglar. Haqiqatan bu joyga kelsanglar sizlarga yoqib qoladi. Bu yerda o'zini yashil hududi, hojatxonasi bilan eshik romlariga Engelberg imzo ishlatgan ekanlar. Bu yoq tomonda o'zini bitta prixojkasi va tegida o'zini podval qismi bor. Bu yoqda kerakli narsalarni saqlasanglar bo'ladi. Birinchi xonasi bu yoqda bitta ayollarimiz sevadigan oshxona va yon tomonda esa o'zini родительский spalniy qismi. Yon tomonda birinchi qavat uchun общий sanojeli sezgan bo'lsanglar uyimizda xonalari kengina. Yon tomonda esa mehmonlarimiz uchun kattagina zal qismi, kreslo, TV zona qilib qo'yadigan joy ekan va orqa tomonda kichkina hovlisi ham bor ekan. Rayhon bilan rediska ekadigan joy ekan, qarasanglarchi. Ushbu joyimizda kadastr hujjatlari, hamma sharoitlari bor. Ikkinchi qavatda o'zining 3 ta xonasi, birinchi xonasi bu yoqda bolalar xonasi, o'zining ikkinchi qavat uchun общий sanojel qismi bilan. Sezgan bo'lsanglar ushbu uyimizda hamma xonasida o'zining oynasi bor, ya'ni gulxo'y emas. Yon tomonda esa bitta qizlar xonasi va ro'parasida esa keyingi mehmonlarimiz uchun kattagina zal qismi. Xohlasanglar spalniy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ushbu uyimiz teplый pol va radiator sistemalarida isiydi. Aytgancha bu videoni kvartirada yashaydigan insonlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Qiziq bo'lsa pastda akamiz nomerini qoldiraman. Bemalol bizning nomimizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Joninglar sog'.